Arslanbek, Arslanbek degan profil bilan Telegramga savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Qabristonda borib, qabristonga borib, u yerda Esham boboning qabri bor. Ziyoratiga kelganlar echki, qo'y, tovuq olib kelib so'yishadi, ovqat qilishadi. Shu to'g'rimi? Qishlog'imiz imomi bu qabristonga qaraydi debdilar. Savol umumiyroq bo'lsa-da, lekin nozik jihatlaridan savol beryaptilar. Qabristonga oborib, falon Esham boboning nomiga deb so'yilgan jonliqni yeb bo'lmaydi. Harom hisoblanadi. Chunki jonliq faqat va faqat Alloh jalla va aloning o'zigagina deb so'yiladi. Bismillahi Allohu akbar deb so'yiladi. Falonchiga deb atab so'yilgan jonliq butga atab so'yilgan jonliq kabi haromdir. Ehtiyot bo'lish kerak bunga o'xshagan narsalarda. Bunaqangi ziyoratgohlarda so'yilgan tovuq, qo'y bunga o'xshagan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak inson. O'zini saqlash kerak va atrofidagi musulmonlarni bundan ogohlantirish kerak. Chunki harom narsa. Allohning nomini aytib so'yadi, o'tda ham ku deydi. Nimaga u yoqqa olib boradi? Allohning nomini aytib so'yadigan bo'lsa, bu yoqda ham so'yaversin. Nimaga qabristonga olib borish kerak? Nima sababdan olib boradi? Sababi aynan o'sha shirk mavzulariga mudoxil bo'lish uchun oboriladi. Qabristonga oboriladi. Qaysidir marhumning nomiga atab so'yishlik harom, joiz emas. Shariat buni mutlaq qaytaradi. O'sha endi imom qabristonga qaraydi degan gapingiz biroz nisbiyroq gap bo'lyapti. Qabristonga qarashi mumkin imomlarimizga qabristonlariga qarash, ularga e'tibor qaratib turish, obodonchiligi uchun, boshqa narsa uchun qarab turishligi bor. Lekin o'sha kimnidir qabriga atab to'yilayotgan qo'y, boshqa narsalarga imomlarni aybdor qilmaslik kerak. Balki ba'zilar o'zi imom deb nomlab olib turib o'tirgan bo'lishi mumkin. Agar chandiki, agar imomlarimizdan kimdir shu ishni qilayotgan bo'lsa ham, ularga diniy idora mas'ullari, ulamolarimiz kengashi, fatvo bo'limi jamoalari ularni ogohlantiradi. Nojoiz narsa to'g'ri emas. Undan ehtiyot bo'lish kerak. Bo'ladi. Shariatni eng qattiq e'tibor bergan narsalaridan jonliq so'ylayotgan paytida kimnidir nomiga atab, kimnidir oyog'ini tagiga so'yib yuborishlik joiz emas. So'yiladigan narsalar ko'p bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib kelgan paytlarida aqiqa marosimlari bo'lgan. Mushriklar ham qilgan aqiqalarni. Jonliq so'yishni bir qancha usullari bo'lgan. Mehmon kelsa mehmonning oyog'ini tagiga jonliq so'yish, safarga chiqadigan bo'lsa uni oyog'ini tagiga jonliq so'yish, bir yangi joy quradigan bo'lsa uni quradigan joyga borib jonliq so'yish, bunga o'xshagan jonliqlarning barchasi shariat nuqtai nazaridan, xususan ulamolar, Hanafiy ulamolarning usuliga ko'ra qurbonlik joriy bo'lishlik bilan nasx bo'lgan. Qurbonlikni shariat joriy qilgandan keyin boshqa jonliq so'yishlar barchasi ilg'o bo'lgan, ya'ni to'xtatilgan. Har bitta qurbonlik, har bitta savob umidida qilinadigan qurbonlik faqat qurbonlik bilangina qolgan. Hatto bizni Hanafiylar aqiqani ham nasx bo'lgan deyishadi. Mutaqaddimlarimiz, lekin mutaaxir ulamolarimiz sahih rivoyatlarni dan kelib chiqib mustahab amal deyishadi. Unga qilingan narsalar aqiqa marosimlariga mustahab amal qilsa joiz deyishadi. Shu ma'noda endi mehmon kelganda oyog'ini tagiga jonliq so'ydim palonchiga atab degan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Go'sht ma'nosida so'yish so'yaverasiz. Safarga chiqib ketyapsiz, go'sht so'yib turib, ozgina go'sht qovuri olib ketayin, bo'laveradi. Safardan bir kishi keldi, go'sht so'yib mehmon qilaylik, bo'laveradi. Lekin savob umid qilishlik ma'nosida falonchining nomiga atab so'yilgan, piston Esham boboning qabristoniga atab so'yilgan, falonchi otaning qabriga atab so'yilgan jonliqlar harom bo'lib qoladi. Shariat buni qaytargan. Bu savol bergan birodarimizga ham rahmat. Nozikroq mavzuni aytib ko'taribdilar. Indamay kelinsa, indamay borilaveradi. Indamagan sari odamlarda bunga o'xshagan narsaga targ'ib ko'payaveradi. Ko'p o'rinlarda odamlar shunaqangi jonliq so'yish bilan o'zlarini diniy vojibotlarini qondirgandek bo'lib olishadi.
Bo'ldi, bitta qo'yni so'yib qo'yadi, qabristonga olib borib, bo'ldi, 1 yil namoz ham o'qimaydi o'sha odam. Nima? Ha, falonchi otaga borib, qabrga biz qo'y so'yib kelganmiz-da, biz ham dindor odammiz. Bu dindorlik emas-da bu. Bu shirk amallarining qatoridagi ishlardan. Alloh taolo asrasin, bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak.